bir vaqtlar dam olish maskani bo'lgan salton kaliforniyadagi eng yirik ko'l uzunligi 56 olti kilometr ming to'qqiz yillarda oilalar dam olish kunlarini shu yerda o'tkazardi ko'l bo'yida bar bo'lardi muntazam kelib turardim deya bizga uning joyini ko'rsatadi din makafi istasangiz cho'lda mototsiklingizni qumda yuradigan mashinangizni haydasangiz bo'lardi suv chang'isi baliq ovi hamma narsa bor edi deya eslaydi makafi bugun bambe bich shahriga rassom ijodkorlar tez tez kelib turadi hududda asosiy sanoatlar qishloq xo'jaligi va energetika saltin ko'li 1905 yilda kuchli yog'ingarchilik va qor erishidan yuzaga kelgan toshqindan hosil bo'lgan shuningdek bu millionlab yillar davom etgan siklning bir qismi deydi mutaxassislar so, bu dengiz hech qachon barqaror bo'lmagan yo suv bilan to'lgan yo qurigan bu haqda uch to'rt million yillik dalillar bor deydi Michael makkeben qishloq xo'jaligi dalalaridan oqib keladigan suvlar ko'lni to'ldirishi bilan birga uni pestitsidlar va boshqa moddalar bilan ifloslantirgan dengiz kichrayar ekan endi uning toksik chang bilan qoplangan qismlari ko'zga tashlanmoqda so'nggi yillarda oqim darajasi pasaydi chunki suvdan foydalanish yaxshilandi fermerlar suvni tejab ishlatyapti natijada saltin dengiziga yetarli miqdorda suv oqib kelmayapti uning qurishi shundan deydi migel hernandes tibbiy soha vakillarining aytishicha ko'l tubidagi changlar aholi orasida astma kuchayishiga olib kelmoqda mutaxassislar shuningdek qo'shni meksikaga ishora qiladi havoni ifloslantiruvchi moddalar ko'p shahrimiz chegarada joylashgani tufayli meksikadan biz tomonga keladi bizni ba'zida qishloq bir joy deb ta'riflashadi aslida bir milliondan ziyod aholi istiqomat qiladigan shaharmiz deydi luis olmedo qo'lni qutqarish uchun taklif etilayotgan g'oyalar ko'proq suv olib kelishni ham nazarda tutadi masalan meksikaning kortes dengizidan suvni bu tomonga yo'naltirish kanal qurish orqali ayni paytda davlat idoralari va bu yerlarga qisman egalik qiluvchi mahalliy qabila hudud ekologiyasini yaxshilash loyihalarini ham amalga oshirmoqda mayklu salivan shohruh hamro amerika ovozi uchun